06 satıladı. Rengi sarı. Yeli 82 yıl. 28 milyon aitli yaptı. 22 milyon savdosu bugün verilmeden. Balonları yenge durdu. Bana motor görünüşü. Metan ne istedik? 80 talik metanı var. Alanı görmemiz. Metana mana zapaskasi ham joyida. Mana taglari. Parda qo'yilgan. Salon chiqol taqilgan. Audio sistemi bor, Pioner. Mana shunaqa ko'rinishda. Motor qanaqa? 03 motor qilingan. Qayerdagi mashina? Siyosi mashinasi. Sen sana tomon denov ekanda. Telefon nomerini ayting. Telefon 8897. 97lik 808 32 303. 06 bor, yili 89 89-yil. 33 million aytilyapti. Toza mashina. Xo'p, metani bor. Ana motor ko'rinishi. Ish yaqin birodar, ish yaqin. Televizorga chiqaman deb yurib. Mana. Balonlari yangi turibdi baloni. 28 qilingan, berilmagan. Salonni ko'ramiz. Salonga mehr berilgan, mana chiqol taqilgan, chiroyli qilib metan o'rnatilgan. Poliglari ham qilingan. Audio sistema qo'yilgan, magnitofonlar. 33 aytilyapti, 28 ga bergani yo'q. Narx sotiladi. Dokument shaxsan biladi. Faqat narx sotasiz-a? Telefon nomerini ayting. 94'lik 606 66 17 neçige vermediniz? 28'ge verilmeden 07 satıladı, yeli 2008 yıl 30 milyon etkili yaptı. Balonları yenge turuptu. Raylanıp görsek. Metani bormi? Metani benzinli kolendi. Nechtalik balon? 80 talik. 80 talik metan balon bor. Chiqol taqilgan, bar qo'yilgan, Pioner magnitofon qo'yilgan. Qolgan video registrator ham bor ekan-a? Bal kamerasini hamsiga boshlab olib ketdi. Ha. Buni faqat narx sotasizmi, variantisi bo'ladimi? Variant 4 kelsin, sotaman. Ha. 4 kelsin sotasiz, savdo bo'ldimi? Birov keldi. Ha. Variant kız var, 15 milyon beraman dedi, 30 milyon ki, 30 milyon beraman dedi, kalan dedi, 3 ayda beraman dedi. Ha, yarımını hazır, kalanı 3, yarımını 3 ayda. Ben ayettim, mail benim 20 milyon bir dedim. Ha, kalan 10 da 3 ayda verse böyle. 4 ayda versin mail. Ha, böyle. Bank ayı verasın. Böyle, ben şuna kadar en doğru geliyordum bu sefer, joyga kablaşılıyor. Adı kıyadık ama şu? Şürçünlük. Şürçünlük. Telefon nömeri zaten. 91'lik. 966 966 4571 4571 Niva bor, yili 2015 yil, 70 milyon aytilyapti. Mana üstiga bagajlari bilan bir aylantirib ko'rsataman. Hamma joy suv bo'yotibdi endi. Balonlari yangi turibdi. Orqadan ko'rinishi mana orqa kameralar ham turib ishlayapti. Ikkita eshikligi bu divani. Magnitofon bor, Pioner magnitofon qo'yilgan.
video registrator o'rnatilgan, magic air pult o'rnatilgan mashinaga. Gaz qo'yilganmi? Klapan. Klapan qo'yilgan. Necha savdo bo'ldi? 60 ga. 60 ga bermadingiz-a? Narxmi faqat? Yo'q. Faqat narxga sotiladi. Qayerdiki? Uzundiki. Uzundiki. Telefon nomerini ayting. 99lik 424 45 50. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Faqat narxga sotiladi. 11 sotiladi. Yili 76-yil. 20 million aytilyapti, 16 savdo bo'lgan. Berilmagan 16 ga balonlari o'rtacha holati. Hop, motor ko'rinishi mana metan o'rnatilgan ekan. U orqalari knopka bronchlar ekan. Mana metan o'rnatilgan, mana bu 80 talik bo'lsa kerak. Taglari chirimagan, zanglamagan ham. Yaxshi holati. Xo'p, chiqol taqilgan ekan. Oldini ko'ramiz. Old ko'rinishi, audio sistema yo'q. Buni variant qilasizmi yoki faqat naqdmi? Naqd aka. Faqat naqdga. Qayerdiki mashin? Sho'rchiniki. Sho'rchiniki. Dokument, davensim qilib berasizmi agar qilmasam? Hamma narsa. Iloji bor hammasini. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 90lik. 90lik. 294. 294. 73. 73. 95. 95. 07 bor, yili 2008-yil, 35 aytilyapti, 26 ga berilmagan. Faqat naqd sotiladi. Balonlari holati yaxshi turibdi, radial balon qo'yilgan. Motorni ko'ramiz. Propan o'rnatilgan ekan. Motor o'ziniki? Ha. Mana ishlarini bir ko'ramiz, birinchi aylantirib ko'rsatay sizlarga. Kechroq. Salonni ko'ramiz endi. Salon chiqol taqilgan. Audio sistema bor. Qolgan joyi radnoy mashinani. Faqat naqdda. Qayerdagi mashina? Denov. Uzundiki mashina. Telefon nomerini ayting. 99. 99lik. 817. 91. 31. Volvo sotiladi. Xo'p, 93-yil ekan, 45 million aytilyapti, hali savdo bo'lgan yo'q. Birdan. Mana. Yeps. Mana motorni ko'ringlar. Old qancha katta mashina ekan, qarang. Suyagi. Bu gaz balon qo'yilganmi yo benzinmi faqat? Benzinda yuribdi, rasxodi qanaqa? Rasxod shahar sharoitiga 10 darajaga 8. 100 taga, 100 km-ga. Motori qanday? Motor oddiy. Nechchi? 6.1 litr. Ha? 240 tortadi. 1 otkichi 131 otkichiga ega ekan. 4 ta Porsche mi, nechta? 4 ta Porsche'lik. Qayerda kim mashin? Yo, hozir kimda Termiz. Baloni yangi turibdi, saka diskalari bor, Termizdan ekan. Dokument Termizdan bitadi-da, shundaymi? Volvo 940. Ha, Germaniya. İçi hem, içi hem dahşat ki. Bana zapas gelse, biraz kaldı on teyken. Zor ki. İçileri hem keyin gene iken, yani salonu kuramız. Salonu süper. İçi anca keyin, bir mal oldu orkaki Türk kişinin şunu oturduysa, Toşkin kete uğradı bir mal oldu. Oldu da audio sistemi bor. Speedometer mana 240 tortar ekan.
Bu 45 milyon aytilyapti. Fakat naqdga sotiladi. Kelishtirib beriladi. Naqd. U klient bo'lsa kelishtiriladi. Ha, naqd klientga kelishtirib beriladi. Telefon nomerini ayting. 94 lik. 460. 3480. 11 sotiladi. Rangi oq. Yili 79-yil. 19 milyon aytilyapti. Yentro balon qo'yilgan, yangi balon. Mana ko'rinishi, motorda propan o'rnatilgan ekan. Shuni gaplashsa bo'ladi lekin. Yaxshi turibdi mashina. Mana propani. Parda taqilgan, chiqol taqilgan oldiga. Audio sistema bor. Magnitofon qo'yilgan Pioner. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Uyda bo'ldi, uyda. Nechi berilmadi? 15.5 ga. Faqat naqd sotiladi. 15.5 ga berilmagan. 19 aytilyapti. Denovdikimi? Denovdiki. Telefon nomerda. 99 lik. 704. 42 42 07 sotiladi. Yili necha edi? 90-yinchi yil. Mana balonlari ham yangi turibdi. 25 aytilyapti. 20 million so'mga savdo bo'lgan, berilmagan. Faqat naqdga sotiladi. Salonda ham ko'ramiz. Chiqol taqilgan ekan, chiroyligini qilib. Audio sistema bor, magnitofon. Ana tablolari, ko'rinishi. Polni radnoy mashina 25 aytilyapti, 20 ga berilmagan. 90-yil. Propan o'rnatilgan. Mana motori. Motor qanaqa? 03 motor, zadni mos 03 korobka qilingan ekan. Qayerda ekan? Denovda ekan. Telefon nomeringiz ayting. 97 lik. 550. 66 61. 07 sotiladi. Yili 2008-yil. 35 million aytilyapti. Propan o'rnatilgan. Ana motori. Balonlari yangi turibdi. Salonni ko'ramiz. Salonga chiqol taqilgan. Taksan 4000 km yurgan probega. Mana audio sistema bor. Yana nimalar bor ekan? Shu mana shu ko'rinishda. Savdo ham bo'ldimi? Nechiga? 28 ga berilmagan, naqd sotasiz faqat. Naqd. Naqdga qayerdiki? Denovda dokument Denovdan bo'ladi. Bo'ldi, dokument Denovdan bitadi. Telefon nomerini ayting. 99 lik. 082. 92 51. Kraska toza. Bor, mayda chida petnolari bor, ha? Bo'ldi. 06 sotiladi. Yili 91-yil. 30 million aytilyapti. Balonlari yangi. Ustiga bagaj ham bor ekan. Mana metan qo'yilgan 80 talik zapaskasi. Mana bu yerda katta kolonkasi ham turibdi. Buradan oldini ko'raylik.
xol taqilgan, bar o'rnatilgan. Audio sistemasi bor. Saloni chiroyli qilingan ekan. Chiroyli turibdi. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Hal bo'lgan yo'q. Faqat naqd sotasizmi? O'ttiz aytyapsiz, kelishtirib berasiz. Qayerdiki? Uzundiki. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeringiz ham. 91lik 583 0106 telefon qilaverasizlar.